Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Adabiyot darsimizni boshlaymiz. O'tgan adabiyot darsimizda mustaqil bajarish uchun xalq og'zaki ijodining noyob durdonalari bo'lgan maqollardan yod olish edi. Ishonamanki, siz bu topshiriqni a'lo darajada bajargansiz. Albatta, yod olgan maqollaringizni hayotingiz davomida hamroh qilishga odat qiling. Ana o'shanda ko'zlagan maqsadga albatta erishasiz. Bugungi yangi mavzuni daftaringizga yozib oling. Mavzuimiz nomi topishmoqlar. Siz juda ham ko'p topishmoqlar aytib, bir-biringiz bilan bahs qilasiz. Topishmoqlarning javobini kim oldin topish o'yinini ham o'ynaysiz. Xo'sh, o'sha topishmoqlar nima ekan? Keling, birgalikda bunga javob topamiz. Topishmoqlarni ba'zan topmacha, matal, jumboq deb ham atashgan. Mumtoz adabiyotda chiston ham deb aytiladi. Topishmoq hammabob ommaviy janr hisoblanadi. Topishmoqlar insonning tasavvurini va tafakkurini o'stiradi. Topishmoqlar bolani yoshligidan mantiqiy fikrlashga o'rgatadigan tarbiya vositasi hisoblanadi. E'tibor bering, aziz o'quvchilar. Topishmoqda yashirin ma'no ko'pincha majoziy shaklda keladi. Aniqrog'i, narsa nomi biror bir qush, hayvon, buyum, o'simlikka qiyoslangan holda keltiriladi. Topishmoqning javobini topmoqchi bo'lgan kishi unda keltirilgan ko'chma belgilarni xayolida mantiqan solishtiradi va hayotdagi belgilariga to'g'ri kelishiga qarab uning javobini topadi. Darhaqiqat sizga ham kimdir topishmoq aytsa, uni avvalo o'ylaysiz. Xayolingizda uning belgilarini, uning hayotdagi o'rnini va unga to'g'ri keladigan javobni topib, aniq javobni aytasiz. Mana bu esa sizning tafakkuringizni o'stiradi. Topishmoqlar nasriy va she'riy shaklda, ixcham, sodda, ravon, qofiyali uslubda yaratiladi. Ana endi bunga misollar keltiramiz. She'riy topishmoqlarga misol. Siz buni juda ham ko'p eshitgansiz. Chin qushim, chinni qushim. Chin tepaga qo'ndi qushim. Tumshug'ini yerga berib, xalqqa salom berdi qushim. Bu she'riy topishmoqqa misol. Buning javobi choynak. Juda to'g'ri. Keyingisi nasriy topishmoqqa misollar. Yer tagida oltin qoziq. Bu sabzi. Mana ko'rdingizmi? She'riy va nasriy topishmoqlarimizga misollar. Ana endi topishmoqlarning tuzilishiga e'tibor qarating. Topishmoqlar tuzilishiga ko'ra ikki xil bo'ladi. Bir predmetli va bir nechta predmetli. Demak, topishmoqda nechta predmet yashiringaniga qarab, ular shu turkumlarga bo'linar ekan. Bir predmetli topishmoqlarda aynan bitta predmet yashiringan bo'ladi. Bunga misol qoziq ustida qor turmas. Bu topishmoqimizning javobi tuxum. Bu topishmoqda aynan bittagina predmet yashiringan. Ikkinchi bir nechta predmetli topishmoqlarimizga esa bunda kamida ikkita predmet yashiringan bo'lishi kerak. Masalan, bir daraxtda 12 shox, har shoxda 30 yaproq, bir yog'i qora, bir yog'i oq. Buning javobini siz juda ham yaxshi bilasiz. Bu yil, ya'ni uning 12 ta oy va 30 kun har oydagi, o'sha 30 kundagi kunduz va kechalar yashiringan ekan. Demak, bu topishmog'imizda bir nechta predmet
yashiringan. Shuning uchun ham bir nechta predmetli topishmoqlar turkumiga kirar ekan. Topishmoqlar o'zining yaratilish davriga ko'ra ikki xil bo'ladi. An'anaviy topishmoqlar va zamonaviy topishmoqlar. An'anaviy topishmoqlarga xalqimizning tarixi va qadriyatlari aks etadi. Zamonaviy topishmoqlarda esa kundalik turmushimizdagi o'zgarishlar, fan va texnika yutuqlari o'z ifodasini topadi. Topishmoqda mavzular ko'lami juda ham keng berilgan. U o'quv qurollari bo'lsin, u tabiat hodisalari bo'lsin, oshxona anjomlari bo'lsin. Aynan siz o'tirgan xonadagi jamiki mavzularni qamraydi. Topishmoq ertaklar ikki xil bo'ladi. Ya'ni birinchisi topishmoqli ertaklar. Bunda topishmoq ertak ichida keladi. Siz juda ham ko'p ertaklar o'qigansiz. Aynan shunda ertak qahramonlari bir-biri bilan topishmoq aytib, aql farosatini sinaydilar. Ikkinchisi esa ertak topishmoq. Bunda esa ertak to'liq topishmoq asosida quriladi. Butun asar topishmoq asosida qurilib, to asar boshidan oxirigacha aynan o'sha topishmoq asosida yaratilgan bo'ladi. Biz yuqorida chiston haqida gapirib o'tgan edik. Ana endi chiston nimaligini daftaringizga yozib oling. Chiston asli forscha so'z bo'lib, topishmoq, jumboq ma'nosini anglatadi. Chiston mumtoz adabiyotning kichik lirik janri hisoblanib, savol-javob shaklida paydo bo'ladi. Undagi narsa-hodisalar ko'chma ma'noda tasvirlanadi. Aynan chiston janri bo'yicha Alisher Navoiy va Uvaysiy samarali ijod qilgan. Ana endi sizga Uvaysiyning Anor chistonini e'tiboringizga havola qilaman. Ulna gumbazdur eshigi tuynigidin yo'q nishon. Necha gulgun posh qizlar manzil aylab turmakon. Sindirib gumbazni qizlar holidan olsam xabar, yuzlariga parda tortiqliq turarlar bag'ri qon. Mana aziz o'quvchilar, chistonga anor chistonini namuna qilib aytib o'tdim. Keling, endi birgalikda topishmoqlarning javobini topib, tafakkurimiz va tasavvurimizni kengaytirishga harakat qilsak, bilimdon zukka o'quvchilarimiz bu topishmog'imizning javobini tezda topa oladi. Ixlos qo'ysang, o'rtoqman, ilmu fanga buloqman. Donolar aytganidek, ma'rifatga chiroqman. Kimki olarkan qo'lga, boshlayman yaxshi yo'lga. Bamisal oftobman, chin do'stingiz javobini siz topasiz. Yuqorida aytganimizdek, topishmoqning javobini topish uchun xayolimizda uning hayotdagi belgilari bilan birgalikda taqqoslab harakat qilamiz. Ikkinchi topishmog'imiz yerga tushsa loy qilar, dehqonlarni boy qilar. Aziz o'quvchilar, javoblarni topgan bo'lsangiz, keling birgalikda solishtirib ko'ramiz. Birinchi topishmog'imizning javobi kitob. Ishonamanki, siz ham ushbu topishmoqning javobini tezda va aniq topgansiz. Chunki kitob insonning ajralmas, eng yaqin do'sti hisoblanadi. Kitob hech qachon insonga xiyonat qilmaydi. Uni faqatgina to'g'ri yo'lga boshlaydi. Ikkinchi topishmog'imizning javobi siz topganingizdek, bu yomg'ir. Darhaqiqat, yomg'ir dehqonlarni boy qilib, dasturxonimizni to'kin sochin bo'lishiga sababchidir. Mana aziz o'quvchilar, topishmoqlar mavzusiga ajratilgan vaqtimiz ham o'z nihoyasiga yetdi.
Siz bilasizki, maqollar va topishmoqlarning o'xshash va farqli tomoni. Maqolda ibratli fikr hukm shaklida bo'lsa, topishmoqlarda esa yashirinlik, sirlilik mavjud. Ular bir-biri bilan o'xshash va farqli tomondan qat'iy nazar inson tarbiyasiga xizmat qiladi. Demak, daftaringizga mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yozib oling. Darsligingizda berilgan topishmoqlarni yod olib, undan tashqari ota-onangiz yordamida yoki katta opa-akalaringiz yordamida darslikka kirmagan topishmoqlarni topib, bir-biringizga aytib bering. Shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling. Qalb ozig'i yoxud hayotiy zaruriyat. Inson javhari qobildir. Agar yaxshi tarbiya topib, buzuq xulqlardan saqlanib, go'zal xulqlarga odatlanib katta bo'lsa, har kim qoshida maqbul, baxtiyor bir inson bo'lib chiqar. Abdulla Avloniy. Turkiy Guliston yoxud axloq. Ko'z oldingizga keltiringa. Sizga dab durustdan bugun ovqatlanmaysan, bugun oshqozoning dam oladi deyishsa, bu qanaqangi bema'nilik deya shu zahotiyoq norozilik bildirasiz. Agar sizdan bugun nega kitob o'qimading yoki farzandlar tarbiyasi bilan nega shug'ullanmading deb so'rashsa, bu mening shaxsiy ishim deb baralla javob berasiz. Biroq har kuni taomlanish lozim bo'lganidek, tarbiya masalasi bilan ham mudom shug'ullanish hayot qonunidir. Birinchisida oshqozoningiz ovqatlansa, ikkinchi holatda qalb, ong tafakkuringiz oziqlanadi. Biri qomatingizni tik tutib, gavdangizni ko'tarib yurishga xizmat qilsa, ikkinchisi boshqa mahluqotlardan farqli, bunyodkor zot, hazrati inson sifatida yuksalib bormog'ingizni taqozo etadi. Qalbni oziqlantirmaslik, ya'ni kerakli va foydali ta'lim-tarbiyani bermaslik yosh avlod ongu shuurida bo'shliq paydo bo'lishiga olib keladi. Bo'shliq o'ta xavfli illat. Chunki unda zulmat bor. Zulmat esa jaholat, razolat, ilmsizlik botqog'i hisoblanadi. Tarbiyasiz jamiyatda axloqi mayib kishilar ko'payib, muqaddas qadriyatlar zavol topadi. Harom halol aralashib, odamiylikning mazmun mohiyatiga putur yeta boshlaydi. Ota-ona, ustoz, ilm ahllarini ardoqlash mayli tamoman so'nadi. Oxir-oqibat bu jamiyat tanazzulga yuz tutadi. Shu bois har qanday jamiyatda yagona ta'lim-tarbiya tizimini joriy etilishi barkamol insonni shakllantirishning asosiy unsuri hisoblanadi. Aksincha, bunday tizimga ega bo'lmagan kishilik jamiyatida zo'ravonlik, axloqsizlik va razolat ildiz otadi. Muayyan bir jamiyatning yuqoridagi ikki holatdan qay biriga mansub bo'lishi ko'pgina obyektiv omillar qatorida ota-ona, ustoz, rahbar, fozil kishilarning o'z maqomidagi mas'uliyatiga ham bevosita bog'liq. Shunday ekan, ayni paytda ertamiz davomchilar bo'lgan murg'ak qalblar oziqiga muhtoj, ongu tafakkuri pokiza taom xohlamoqda. Ularning istagini bajarish sizu bizning zimmamizda. Bu vazifani vijdonan ado etish esa ham farz, ham qarzdir. Dunyoda ilmdan boshqa najot yo'q va bo'lmag'ay. Imom al-Buxoriy.
Assalomu alaykum aziz bolajonlar. 5-sinfda matematika darsini boshlaymiz. Darsga tayyorlanib olgan bo'lsangiz, bugungi mavzuni yozib oling. Natural sonlarni taqqoslash. Natural sonlarni taqqoslashni siz boshlang'ich sinflarda ham o'rgangansiz. Natural sonlarni sonlar nurida ham taqqoslashimiz mumkin ekan. Masalan, A nuqtaning koordinatasi 3, B nuqtaning koordinatasi 6. A nuqta B nuqtadan chapda joylashgan. 3 6dan kichkina. Xo'sh, qanday xulosa chiqarishimiz mumkin? Demak, sonlar nurida chapda joylashgan nuqtaning koordinatasi kichik bo'lar ekan, o'ngda joylashgan son esa katta bo'lar ekan. Masalan, B nuqtaning koordinatasi 6, C nuqtaning koordinatasi 9. C B ga nisbatan o'ngda joylashgan. Demak, 9 6dan katta. 6 3dan o'ngda, 9dan chapda joylashgan. Uni quyidagi ko'rinishda qo'sh tengsizlik ko'rinishida yozishimiz mumkin ekan. Ya'ni 6 3dan katta, 9dan kichik. B nuqta ham A va C nuqtalarining o'rtasida joylashgan. Turli xonali sonlarni taqqoslash. E'tibor bering, 38 kichkina 156 dan, 1814 katta 497 dan, 4689 kichkina 12534 dan. E'tibor berdingizmi? Qanday xulosa chiqargan bo'lardingiz? Nima uchun 38 156 dan kichkina? Turli xonali sonlar, e'tiboringizni qarating. Barakalla. Demak, turli xonali sonlardan qaysi birining xonalari ko'p bo'lsa, o'sha son katta bo'ladi. 156 3 xonali, 38 esa 2 xonali. Bu yerda ham 4 xonali son va 3 xonali sonni taqqoslayapmiz. Demak, 4 xonali son katta bo'ladi. Keyingisida 4 xonali son va 5 xonali sonni taqqoslayapmiz. Demak, 5 xonali son katta bo'ladi. Agar tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi misollarni qani mustaqil bajaringchi? 188 va 97 qaysi biri katta? Barakalla. 3 xonali son albatta katta bo'ladi. Keyingisi 3104 va 862 qaysi biri katta ekan? Biri 4 xonali, biri 3 xonali. Barakalla. 3104 katta bo'ladi. Keyingisiga e'tiboringizni qarating. 359 hamda 25341 qani qaysi biri katta ekan? Barakalla, siz buni darhol topgandirsiz. 25341 katta, chunki u 5 xonali, 359 esa 3 xonali. Xo'sh, tushunarli bo'ldimi? Turli xonali sonlarni taqqoslash. U holda endi bir xil xonali sonlarni taqqoslashni o'rganamiz. Demak, yana bu misollarga e'tiboringizni qarating. 873 katta 736 dan, 1283 kichkina 1356 dan, 6835 kichik ekan 6849 dan, 38209 katta 38206 dan. Bularda xonalari bir xil ekan, nimasi bilan biz ularni taqqoslashimiz mumkin? Chap tomondan boshlab, birinchi xonasini taqqoslashdan boshlaymiz. Agar shuni o'zida qaysi biri katta bo'lsa, o'sha son katta bo'ladi. Masalan, 8 va 7. 8 katta bo'lganligi uchun, demak, bu 873 katta bo'ldi. Ikkinchisiga e'tibor bering. Birinchi xonadagi son bir xil. Endi esa mana yuzlar xonasiga o'tyapmiz. Bunda 2, bunda 3. Demak, 3 katta. Bu son 1356 katta bo'ldi. Keyingisida ham xuddi shunday taqqoslashni boshlaymiz. Birinchi xonasi, ya'ni minglar xonasida 6 6, yuzlar xonasida 8 8, keyingi xonaga o'tsak 3 4. O'ng tomondagi sonimiz katta, chunki bunda 4 3dan katta bo'ldi. Keyingisi, yana birinchi xonadan boshlaymiz. Chunki ularni xonalari soni teng. Shuning uchun biz birinchi xonadan boshlab taqqoslashni boshladik. 3 3, 8 8, 2 2, 0 0 va oxirgi sonimiz 9 va 6. 9 katta bo'lganligi uchun chap tomondagi sonimiz 38209 katta ekan 38206 dan. Xo'sh, tushunarli bo'ldimi?
U holda keyingi misollarni mustaqil ravishda taqqoslashni boshlang. Birinchisi 432 va 754. Qani, taqqosladingizmi? 432 754 dan kichik ekan. Chunki birinchi xonasidan ma'lum, 4 va 7 ni taqqoslashimiz yetarli. Keyingi son 3125 hamda 3192. Qani, qaysi son katta ekan? Topdingizmi? Barakalla. Agar siz ham shunday belgi qo'ygan bo'lsangiz, siz mavzuni yaxshi tushunmoqdasiz. Demak, birinchi xonamizda 3 3 teng 1 1 teng 2 va 9. Demak, 9 katta bo'lganligi uchun o'ng tomondagi sonimiz katta ekan. Keyingisiga ham ulgurgandirsiz, to'g'rimi? Taqqoslashga. Demak, bu sonda yana o'ng tomondagi 5365 katta ekan. Birinchi xonamizdagi sonlar 5 ga teng, ikkalasi teng. Ikkinchi xonamizda esa 2 va 3 o'ng tomonda 3 turibdi. 3 2 dan katta bo'lgani uchun o'ng tomondagi sonimiz katta. Keyingisi, demak, birinchi xonadagi sonimiz 1 1 teng, 5 5 u ham teng. Mana yuzlar xonasida 7 va 4 7 4 dan katta bo'lganligi uchun 15725 katta ekan 15432 dan. Xo'sh, tushunarli bo'ldimi taqqoslashlar? Barakalla. U holda darslikdagi topshiriqlarni bajarishni boshlaymiz. Darsligingizni 63-chi masalasiga e'tiboringizni qarating. Qo'sh tengsizlik ko'rinishida ifodalang. A si 20 soni 10 sonidan katta, lekin 30 sonidan kichik. Xo'sh, qanday buni yozishimiz mumkin? Qaysi son o'rtada joylashgan son nurida ham ko'z oldingizga keltirishingiz mumkin? Ha, barakalla. O'rtada 20 soni turadi. Avval 10 ni, 20 ni va 30 ni yozib, orasiga mana bu belgini qo'yamiz. Kichik belgi desak ham bo'ladi, bu belgini joylab qo'yamiz. Keyingisi 44 soni 55 sonidan kichik, lekin 33 sonidan katta. Qaysi son haqida gap ketyapti? 44 soni haqida. Demak, 44 o'rtada turadi. 33, 44, 55 deb yozib, tengsizlik belgisini qo'yamiz. Shunda 44 soni 33 dan katta, 55 dan kichik bo'ladi. Endi D siga o'tamiz. 32 soni 43 sonidan kichik. 43 soni esa 54 sonidan kichik. Endi 32 soni 43 sonidan kichik ekan. 43 soni esa 54 dan kichik. Qaysi son haqida gap ketyapti? 43 soni haqida. Demak, 43 soni o'rtada turadi. Undan kichik son 32 chapda, katta son esa 54 o'ngda joylashgan bo'ladi. 32 43 54. Demak, bunda 43 o'rtadagi sondan boshlaymiz. 43 32 dan katta, 54 dan kichik ekan. Bu topshiriq tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingisiga o'tishimiz mumkin. 64-chi masala. Karim bir son o'yladi. Bu sonning oxirgi raqami 5 bilan tugaydi va bu son 300 dan katta, ammo 310 dan kichik. Bu qaysi son? Buni balki og'zaki ham topib olgan bo'lishingiz mumkin. Demak, Karim o'ylagan sonni x deb belgilasak, uni qo'sh tengsizlik ko'rinishida yozishimiz mumkin. Ya'ni x 300 dan katta, 310 dan kichik. Endi bu sonlarni yozib olamiz. Masalan, 300 dan katta va 310 dan kichik bo'lgan sonlar 301, 302, 303, 304, 305, 306, 307, 308 hamda 309 bo'ladi. Endi esa bular ichidan masala shartini qanoatlantiradiganini tanlaymiz. Oxirgi raqami 5 bo'lgani uchun mana bizda faqat bitta 305 bor. Demak, javob Karim 305 sonini o'ylagan ekan. Topshiriqni tushundingizmi? Yozib olishga ulgurdingizmi? Unday bo'lsa, 65-chi masalaga e'tiboringizni qarating. Taqqoslang. Xo'sh, taqqoslashni siz yaxshi tushunib olgan bo'lsangiz kerak, u holda mustaqil ravishda bajarishni boshlang. A si 10 va 18. Belgini qo'yib ulgurdingiz, to'g'rimi? 10 18 dan kichkina.
75 va 79 buni ham darhol topgan bo'lsangiz kerak. Keyingisi 147 va 170. Bir xil xonali sonlarni taqqoslayapmiz, to'g'rimi? Demak, birinchisi 1, ikkinchisi 4 va 7. Darhol biz aniqlab oldik 170 katta ekanligini. Keyingi sonimiz 11876 katta ekan 11765 dan. Nima uchun? Chunki oldingi ikkita raqamlari teng. Yuzlar xonasida esa 8, o'ng tomondagi sonda esa 7 turibdi. Demak, 8 7 dan katta bo'lgani uchun birinchi sonimiz ikkinchisidan katta ekan. Keyingi son 2.660.008 va 2.665.001. Qani, topdingizmi qaysi biri katta ekanligini? Buning uchun ularni xonalari tengligini aniqlab oldik. Endi esa bir chekkadan, birinchi sondan boshlab, chap tomondan taqqoslashni boshlaymiz. 2 2 6 6. Keyingisi ham yana 6 6. Keyingisida esa 0 va 5. 0 dan 5 katta bo'lganligi uchun ikkinchi sonimiz katta ekan. 2.665.001 2.660.008 dan katta ekan. Keyingi sonchi. Qani buni aniqlab oldingizmi qaysi biri katta ekanligini? Xonalari bir xil, bir chekkadan yana chap tomondan boshlab taqqoslashni boshlaymiz. 6 6 8 8 7 7 va keyingi xonada esa 7 va 6. 7 6 dan katta bo'lgani uchun birinchi sonimiz ikkinchisidan katta ekan. Mana bu topshiriqni ham bajarib oldik. Endi 66-chi masalaga o'tamiz. Quyidagi sonli tenglik va tengsizliklarning qaysilari to'g'ri? Demak, aslida 322 qo'shib 128 450 teng. To'g'rimi tenglik? Ha, 322 ni 128 ga qo'shsak 450 bo'ladi. Demak, bu to'g'ri ekan. Biz agar 25 ni 22 ga ko'paytirsak 550 bo'ladi. Demak, bu tenglik noto'g'ri ekan. Buni biz tenglik ustiga chiziqcha qo'yib qo'yamiz. Ya'ni bu tenglik to'g'ri emas. Keyingisi 132 bo'lu 11. 18 ayro 6. Bu to'g'rimikin? Buning uchun 132 ni 11 ga bo'lib ko'ramiz. 132 ni 11 ga bo'lsak 12, 18 dan 6 ni ayirsak ham 12. Demak, tenglik to'g'ri ekan. Keyingisi 58 ko'paytiruv 65 15625 bo'lu 25. Bu sonlarni alohida hisoblaymiz. 58 ni 65 ga ko'paytirsak 3770. Siz buni ustun ko'rinishida hisoblashingiz mumkin. 15625 ni 25 ga bo'lsak esa 625. Xo'sh, tenglik to'g'rimi? Chap qismida 3770, o'ng qismida esa 625. Demak, bu teng emas. Mana chiziqcha bilan tenglik belgisini chizib qo'yamiz. Keyingi misolimizga e'tibor bering. 24 ko'paytiruv 28. Bu nechiga teng? 672 ga teng ekan. 625 dan kichik, to'g'rimi? Yo'q, 672 625 dan katta. Demak, bu tengsizlik ham noto'g'ri ekan. Keyingisi 1320 bo'lu 40. 1320 ni 40 ga bo'lsak 33. Tengsizlikni chap qismida 33, o'ng qismida 35. 33 35 dan katta belgi qo'yilgan. Bu ham demak noto'g'ri, chunki 33 35 dan kichik. Mana bu topshiriqni ham bajarib oldik. Endi esa 67-chi masalaga e'tiboringizni qarating. Sonlarni taqqoslang. 456500 hamda 49900. Taqqosladingizmi? Sizda ham shunday belgi qo'yildimi? U holda siz mavzuni yaxshi tushunibsiz. Keyingisiga ham e'tibor bering. 5000 hamda 49999. Buni xonalardan bilib olgan bo'lsangiz kerak. Keyingisiga e'tibor bering. Bunda xonalar soni teng. Taqqoslashimiz natijasida mana bu xonada, ya'ni o'nlar xonasida 0 va 1 ni taqqoslashimiz yetarli. Keyingisi esa 930 ming hamda 1 million 1. Demak, o'ng tomondagi sonimiz edi 7 xona, chap tomonda esa 6 xona. Albatta 1 million 1 katta ekan.
68-chi masalaga e'tiboringizni qarating. 2-rasmdagi A va B nuqtalarining koordinatalarini toping. 0 dan A nuqtagacha 18 birlik ekan, demak A nuqtaning koordinatasi 18. 0 dan B nuqtagacha birlik esa 18 29 ni qo'shib 47 ni aniqlab olamiz. Demak B nuqtaning koordinatasi 47 ga teng. Endi esa quyidagi topshiriqqa e'tiboringizni qarating. Yozuvda raqamlar o'rniga harflar qo'yilgan. Bir xil harflar bir xil raqamlarni ifodalaydi. Bu sonlarni taqqoslay olasizmi? Bunday qiziq topshiriqlarni ham yechishni o'rganing. Ukki, ukki. Demak, bir xil so'z, bir xil harflar. Bu yerga qanday belgi qo'yamiz? Barakalla. Teng belgisini qo'yamiz. Tulki, ayiq. Bunda harflariga e'tibor bering, nechtadan? Demak, bu yerda 5 xonali son, bu yerda esa 4 xonali son. Biz buni yuqorida gaplashdik. Demak, tulki so'zida yashiringan son ayiq so'zidan katta ekan. A 8, B 0 0. A 6, B 0 0. Xo'sh, bu yerda raqamlar soni bir xil. Nimasiga e'tibor beramiz? Birinchi xonasi A A teng, ikkinchi xonasiga e'tibor bering, 8 6 dan katta ekan. Mana shundan aniqlab oldik. Keyingisi 1 RS 3 2 V. Birinchi xonasidanoq aniqlab olishimiz mumkin, chunki ularning xonalari bir xil. 49 fil. Xo'sh, buni qanday topasiz? Qaysi biri katta? Barakalla. Fil so'zida yashiringan son katta, chunki u yerda 3 xonali son yashiringan. T K A T K 0. Topdingizmi qaysi biri katta ekan? T K A katta, chunki T T K K bir xil, A esa biror raqam. U 0 dan katta bo'ladi, chunki eng kichkinasi bu 0. Mana shunday qilib bu topshiriqni ham siz bilan ko'rib chiqdik. Endi esa mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni belgilab oling. Darslikning 21-betidagi 72-chi, 73-chi, 74-chi hamda 75-chi masalalarni yechish. O'ylaymanki, bugungi o'rgangan bilimlaringiz asosida qiynalmasdan topshiriqlarni bajara olasiz. Men esa sizlar bilan xayrlashaman. Keyingi darslarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Harakatlar strategiyasi haqida nimalarni bilishimiz kerak? O'zbekistonni rivojlantirishning yo'l xaritasini ko'z oldingizga keltiring. Bilasizki, yo'l xaritasi manzil va maqsadga olib boruvchi reja degan. 2017-yilda siz va bizning vatanimiz O'zbekiston o'zi uchun 5 yillik rivojlanish xaritasini tuzib oldi. Unda 5ta bosqich va 5ta yo'nalish bor. Bu ulkan rejalar xaritasi 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi deb ataladi. Agar harakatlar strategiyasini bir necha yillik bosh reja deb hisoblasak, har yili unga muvofiq davlat dasturi qabul qilinadi. 2017 yil xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili bo'lgan. Prezident virtual qabulxonasi haqida eshitgansiz. Ana shu portal orqali million aholining murojaatlari o'rganildi. Xalq qabulxonalarida odamlar tashvishlariga quloq tutildi. Ularning muammolariga yechim topildi. Ushbu yilda tushgan murojaatlar va takliflardan kelib chiqqan holda 2018 yil faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili deb nomlandi. Harakatlar strategiyasi asosida barcha yo'nalishlarga zamonaviy ilm-fan yutuqlari, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni joriy etishga, tadbirkorlar va tashabbuskorlarni qo'llab-quvvatlashga e'tibor kuchaydi. Biz hozir harakatlar strategiyasining 3-chi yili, ya'ni 3-chi bosqichidamiz. Investitsiya taraqqiyot va iqtisodiyotning qon tomiri. Shuni inobatga olgan holda, bu yil esa faol investitsiyalar va ijtimoiy rivojlanish yili deb nomlandi va harakatlar strategiyasiga muvofiq davlat dasturi amalga oshirilmoqda.
Bilasizmi, mustaqillik yillarida O'zbekiston iqtisodiyotiga 100 milliard AQSh dollariga yaqin miqdordagi xorijiy investitsiyalar kiritilgan. Birgina o'tgan 2018-yilda esa 50 milliard AQSh dollariga teng investitsiyaviy kelishuvlarga erishildi. Bu raqamlar strategiya doirasidagi ishlarning haqiqiy ko'lamini yanada yaqqol ifodalaydi. Investitsiyaning kirib kelishi o'z-o'zidan ijtimoiy sohani ham rivojlanishiga hissa qo'shadi. Bugungi kunda yurtimizda chet el investitsiyalari hisobidan qiymati 23 milliard AQSh dollari miqdordagi iqtisodiyotning turli sohalarini rivojlantirishga qaratilgan 500 ga yaqin loyiha amalga oshirilmoqda. Xo'sh, harakatlar strategiyasidagi 5 ta asosiy yo'nalish nimalardan iborat? Va bu siz o'quvchilarning hayotida, oilasida qanday aks etadi? Masalan, siz ukangiz zamonaviy bog'chaga borishini, o'zingiz sharoitlari a'lo, ta'lim sifati yuqori bo'lgan maktab, kollej, litseyda o'qishni, ota-onangiz o'z ish joyiga ega bo'lib, yaxshi maosh olishini, qulay va zamonaviy uyda oilangiz bilan tinch va baxtli yashashni istaysiz albatta. Shuningdek, kelajakda O'zbekistonimiz dunyodagi rivojlangan mamlakatga aylanishni xohlaysiz. Bular amalga oshishi uchun davlat tashkilotlari doimiy ravishda kerakli qarorlar chiqarish lozim. Moliya idoralari katta mablag'lar yo'naltirish kerak. Qo'shni mamlakatlar bilan do'stlik, savdo aloqalarini yaxshilash darkor. Harakatlar strategiyasi mana shu maqsadlar amalga oshishi uchun xizmat qiladi. Rivojlanish xaritasi, ya'ni harakatlar strategiyasining 5 ta yo'nalishiga diqqat qiling. Birinchi ustun moviy rangda va bu yo'nalish davlat va jamiyat qurilishini takomillashtirish deb ataladi. Bilsangiz, moviy rang osmon va toza suv ramzi. Buyuk Amir Temur bobomiz davlatining bayrog'i ham moviy rangda bo'lgan. Ikkinchi ustun esa siyoh rang. Psixologiyada bu rang ordomus, qonun ustuvorligi degan tushunchani anglatadi. Yo'nalish nomi ham shunga muvofiq. Qonun ustuvorligini ta'minlash va sud huquq tizimini yanada isloq qilish deb nomlangan. Uchinchi ustun sariq tillarang. O'z-o'zidan tushungandirsiz, tillarang kuch, qudrat va boylik ramzi. Axir mamlakat taraqqiyoti iqtisod rivojisiz bo'larmi? Shuning uchun bu yo'nalish iqtisodiyotni rivojlantirish va liberallashtirish deb atalgan. Tomirimizda oqayotgan hayot ramzi, qizil rang esa harakatlar strategiyasining 4-chi yo'nalishini ifodalaydi. Bunda odamlar hayotini yaxshilash maqsadi bor. Shuning uchun ham bu ustunga ijtimoiy sohani rivojlantirish deb nom berilgan. Va nihoyat 5-chi ustun oq rangda. Unda do'stlik, tinchlik va soflikka intilishni ko'rasiz. Bu so'nggi yo'nalish xavfsizlik, diniy bag'rikenglik va millatlararo totuvlik, o'zaro manfaatli va amaliy tashqi siyosat deb ataladi. Mana endi siz harakatlar strategiyasining yo'nalishlari bilan tanishib oldingiz. Keling endi ijtimoiy sohani rivojlantirish yo'nalishida ta'lim va fan sohasini rivojlantirishga qaratilgan islohotlarga quloq tutamiz. Zero ta'lim sohasidagi amalga oshirilgan tub o'zgarishlardan xabardor bo'lish siz bosib o'tayotgan ta'lim zinapoyalarida keyingi qadamni qo'yishga o'ziga xos yo'llanma bo'ladi. Hello everyone, today we're going to talk about lesson 5, what's your address? Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar, bugun biz siz bilan what's your address mavzusi to'g'risida suhbatlashamiz. Activity number 1, you have to sing a song. Demak, o'tgan mavzudagi darsimizni takrorlab olish maqsadida ushbu videoni ko'rib chiqishingiz kerak bo'ladi. From Korea, no matter where you are.
country are you from? From China. No matter where you are, you're always in my heart. No matter who you are, you'll always be my friend. Activity number 2, look, read and complete. Demak, kitobingizda 93-chi betda berilgan ushbu jadvalni kitobingizda quyida berilgan matn asosida to'g'ri joylashtirishingiz kerak bo'ladi. Demak, endi quyida berilgan matnni birgalikda ko'rib chiqsak. Hi, my name is Aziz Abdullayev. I live in Istiqbol. I go to school number 12, class 5B. My class teacher's name is Tahmina Rahimova. My address is 25 Navoi Street. My telephone number is 678-4392. Music is my hobby. I'm good at singing. I want to play the guitar. Demak, biz ushbu matnni ko'rib chiqdik va endi unda qaysi kalit so'zlarga e'tibor qaratish kerakligini ko'rib chiqamiz. The first one is. Demak, jadvalni ko'rib turganimizdek, birinchi bizda name, ya'ni ism, ushbu boshliq ismni yozish uchun berilgan. Demak, birinchi o'ringa biz Aziz deb yozib qo'yishimiz kerak. The next one is surname. Demak, bu yerga Aziz, endi esa uning familiyasini kiritishimiz kerak bo'ladi. Abdullayev. And here we have to write Abdullayev. Va bizda keyingisi school number. Ya'ni bilamizki, school maktab, number raqam, ya'ni maktab raqamini kiritishimiz kerak bo'ladi. The school number is 12. Demak, maktab raqami 12. The next one is class teacher's name, ya'ni sinf o'qituvchisining ismi degan joyga, demak, Tahmina Rahimovani joylashtirishimiz kerak. And the next one is address. The first one street. Demak, street ko'cha. House number uy raqami and telephone number is, ya'ni telefon raqamini joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Demak, bizda house number 25, street Navoiy street, ya'ni Navoiy ko'chasi and telephone number. Telephone number is 678-4392. Activity 3, what's your address? Endi esa ushbu topshiriqda siz o'zingizning manzilingizni qay tarzda to'g'ri aytish kerakligini ko'rib chiqishingiz mumkin. Misol uchun. Demak, biz bilamizki, biz manzilni birinchi bo'lib mamlakatlar nomini aytishdan boshlaymiz. Misol uchun, birinchi o'rinda biz mamlakatni aytamiz. Country. Uzbekistan. And city and postal code. Ya'ni biz ushbu bo'limda, ya'ni shahar yoki postal kodni kiritishimiz mumkin bo'ladi. And third one is street, ya'ni qaysi ko'chada turishingizni yozishingiz mumkin. And house number, uy raqami. Flat number, ya'ni xonadoningiz raqamini quyida ketma-ketlikda aytishingiz kerak bo'ladi. Va bizda o'z manzilingizni aytishning yana bir usuli bor. British people write the address in a different way. Ya'ni biz bilamizki, britaniyaliklar uy manzilini bizdan biroz boshqacharoq tartibda ifodalashadi. Misol uchun. The first one is flat number. The second one house number. Third one city and postal code and fourth one is country. Demak, yuqorida ko'rib chiqqanimiz biz qanday o'z manzilimizni aytishimiz, bu yerda esa britaniyaliklar o'z manzillarini qanday ketma-ketlikda aytishlarini ko'rib chiqishingiz mumkin. Ya'ni bu biznikidan ko'ra biroz teskariroq kechadi. Misol uchun, the example is 278 Oxford Street, London and WC38JL, UK. Okay, activity 4, read and say true or false. Demak, ushbu mashg'ulotda sizga berilgan matnni yaxshilab o'rganib chiqib, undagi berilgan ma'lumotlarning to'g'ri yoki noto'g'riligini ifodalashingiz kerak bo'ladi. Demak, sizga ushbu topshiriqni bajarishdan oldin bir narsani aytib o'tishim kerak. Bu yerdagi qizil rang ostida berilgan gaplarga yoki so'zlarga e'tiboringizni qaratishingiz kerak bo'ladi. For example, hello Aziz, our family isn't big. There are four in our family. I have a father, mother and a brother. My father's name is Thomas. My mother's name is Kate. They are teachers.
They work at the university. My brother Daniel is 8 years old. He's in grade 3. We have 2 cats, Tiger and Fluffy. We all like football. Our favorite team is Arsenal. Our granddad and granny live in France. We go to France every summer. We love swimming and horse riding. Please write to me, Lucy. Endi esa bu matnni tarjimasini ko'rib chiqsak. Demak, salom aziz. Our family isn't big. Ya'ni bizning oilamiz katta emas. There are 4 in our family. Bizning oilamiz 4 kishidan iborat yoki bizning oilamizda 4 kishi bor. I have a father, mother and a brother. Ya'ni mening dadam, oyim va ukam bor. My father's name is Thomas, my mother's name is Kate. Ya'ni mening dadamning ismlari Thomas, oyimning ismlari Kate. They are teachers, they work at university. Ular o'qituvchilar, ular universitetda ishlashadi. My brother Daniel is 8 years old. Demak, mening ukam Daniel 8 yoshda va u 3 sinfda o'qiydi. Tiger and Fluffy laqabli, demak, mushuklarimiz bor. We all like football. Biz hammamiz futbolni yaxshi ko'ramiz. Our favorite team is Arsenal. Demak, bizning sevimli futbol jamoamiz Arsenal. Our granddad and granny live in France. Mening bobom va buvimlar Fransiyada yashashadi. We go to France every summer. Biz Fransiyaga har yozda boramiz. We love swimming and horse riding. Biz suzishni va otda sayr qilishni yaxshi ko'ramiz. Please write to me, Lucy. Ko'rib turganingizdek, biz ushbu matnni ko'rib chiqdik va keyingi topshiriqda biz quyidagi berilgan gaplarning to'g'ri yoki noto'g'riligini true or false belgilari bilan joylashtirib chiqishimiz kerak bo'ladi. Okay, the first one. Demak, bizda birinchisi. Lucy's family is big. Ya'ni Lucy'ning oilasi katta. Okay. It is false. Bu xato, chunki Lucy'ning oilasi kichik oila edi. The next one. Lucy's mom's name is Kate. Lucy'ning oilasining ismi Kate. True. Demak, bu to'g'ri. Lucy's father is a teacher. It is true. And Lucy's father and mother work at school. It is false. To'rtinchisi xato, sababi Lucy'ning dadasi va oyisi universitetda ishlashadi. And the fifth one. Lucy's brother goes to the kindergarten. It is false. Sababi Lucy'ning ukasi bog'chaga emas, maktabga boradi. Sixth is one. It is true because Lucy's brother's name is Daniel. The next one. They have 2 cats. It's true. And the last one is Lucy's granny lives in England. False. Bu noto'g'ri, sababi Lucy'ning buvisi va bobosi Fransiyada yashashar edi. And the next one. Activity 5. Read the answers and write the questions. Demak, siz ushbu mashg'ulotni biroz teskariroq bajarishingiz kerak bo'ladi. Sababi siz endi ushbu mashg'ulotda savollarga javob emas, balki javoblarga qarab savollar tushishingiz kerak bo'ladi. Misol uchun, birinchisi. What's her name? Ya'ni uning ismi nima? Ikkinchisi, 12. How old is she? U necha yoshda? U 12 yoshda. And the third one is where is she from? The answer is England. Fourth one. 4 Clover Road. What's her address? The next one is, what's her telephone number? Her telephone number is 283207. And, up is the song is, what's her favorite sport? Her favorite sport is football. Qadrli o'quvchilar, sizga bugungi darsimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yozib olishingiz mumkin. The first one is activity 4, write about Lucy. Demak, siz ushbu mashqimizda Lucy haqida ma'lumotlar yozishingiz kerak bo'ladi. Kitobingizda 93-betda berilgan ushbu jadvalni Lucy haqidagi ma'lumotlar bilan to'ldirishingiz kerak bo'ladi. Sizga bugungi darslarimiz tushunarli bo'ldi degan umiddamiz. Thank you, goodbye.
Здравствуйте, дорогие ребята! Сегодня мы с вами продолжаем наши уроки. И тема нашего урока – как познакомить друзей с родителями, как представиться незнакомому человеку. Сегодня на уроке мы поговорим о семье, познакомимся с новой частью речи – местоимением. Научимся правильно употреблять местоимения в мужском и женском роде, а также выполним упражнения и узнаем новые слова. Она лучше всех на свете. Без нее прожить нельзя. Это слово каждый знает, ни на что не променяет. К цифре 7 добавлю я, что получится? Сия. Ребята, перед вами рисунок. Рисунок этот есть у вас в учебнике. Это семья. Посмотрите, не зря говорят родословное или дерево, родовое дерево. Посмотрите, кого вы видите на рисунке. Здесь у нас две бабушки, два дедушки, мама, папа, я. А каких еще родственников вы знаете? К какому разряду существительных относятся названия родственников и животных в русском языке? Вспомнили прошлую тему? Мы с вами проходили одушевленные имена существительные, и они отвечали на вопрос «Кто?». Семья – словечко странное, хотя не иностранное. Как слово получилось, неясно нам совсем. Ну, я, мы понимаем. А почему их семь? Не надо думать и гадать, а надо просто сосчитать. Два дедушки, две бабушки, плюс папа, мама, я сложили. Получается семь человек, семья. А если есть собака, выходит восемь я? Нет, если есть собака, выходит восемь я. Чтобы не повторяться в речи много раз, существительное, прилагательное и числительное вместо себя оставляют своих помощников, заместителей. Местоимения очень трудолюбивы, очень трудолюбивые и умелые. Они работают в речи чаще своих начальников. Местоимения «он», «она», «оно», «они» могут заменить любое существительное. Какая же это часть речи, ребята? Это самостоятельная часть речи. Местоимение «он мож». Слова «он», «я», «ты», «он», «она». Вместе целая страна, вместе дружная семья. В слове «мы» 100 000 «я». Это все у нас. Мой, твой, наш, его, ее. Это местоимение. Ребята, местоимения нам помогают определить имена существительные. Чтобы узнать, к какому роду относится то или иное слово, мы можем подставить местоимение. Он мой – это слова мужского рода. Она моя – это слова женского рода. Оно мое – это слова среднего рода. А теперь мы с вами поработаем с учебником. Давайте откроем семейный альбом Анвара. Кто это Анвар? Это моя мама. Как ее зовут? Зухра Ахмедовна. А это твой отец? Да. Его зовут Хуршид Каримович. Красным цветом у нас выделены, посмотрите. Моя – местоимение женского рода. Окончание «я» нам дает об этом знать. Ее – это местоимение женского рода. Зухра Ахмедовна. Посмотрите окончание «а». Окончание «а» очень часто у нас показатели женского рода. Его – это местоимение мужского рода. Как познакомиться с человеком? Когда вы знакомитесь с другими ребятами, как вы знакомитесь? С помощью каких слов и выражений?
Как тебя зовут? Если это ваш ровесник, тендошиз бусы, сменинма, синин отеньким. А если этот человек старше тебя, тогда ты будешь спрашивать, как вас зовут? Вас. Как твое имя? Как ваше имя? Как твоя, ваша фамилия? Как ваше имя и отчество? Меня зовут Анвар. Или меня зовут Малика. Мое имя Анвар. Ребята, можно и так сказать, и по-другому тоже можно сказать. Моя фамилия Саидов или моя фамилия Саидова. А имя отчества – это Фируза Камаловна. Познакомьтесь, пожалуйста. Очень приятно. Я рада с вами познакомиться. Мы уже знакомы. Вы меня не узнаете? Эти фразы нам принято говорить, когда мы знакомимся с людьми. А как вы думаете, кого вы вначале представите? Вот вы пришли со своим другом домой, и вы говорите своему другу: познакомься, это моя мама? Или наоборот: мама, познакомься, это мой друг? Конечно, надо представлять всегда младшего старшему. Поэтому вы будете говорить: мамочка, это мой друг, знакомься. Поработаем с вами с учебником. Упражнение второе. Ответьте утвердительно или отрицательно на вопрос одноклассника. Составьте диалоги по образцу. Ребята, слово утвердительно – это значит, надо согласиться, сказать «да». Отрицательно – это наоборот, мы не соглашаемся, говорим «нет». Посмотрите на образец. Дедушка. Это твой дедушка? Да, это мой дедушка. Он пенсионер. Это мой дедушка? Нет, это не твой дедушка. Это твой сосед. В первом случае это был ответ «да», утвердительно. Во втором случае это был ответ «нет». Это отрицательный ответ. Нам даны слова для справок. Брат, сестра, одноклассник, подруга, учитель, дядя, учительница. Я покажу буквально один пример, остальные примеры вы сделаете сами. Это твой брат? Да, это мой брат. Ответ был утвердительный. Это мой брат? Нет, это не твой брат. Этот ответ отрицательный. Узнали героя? Следующее упражнение. Упражнение третье. Скажите, добавив слова «мой», «моя», «твой», «твоя», чьи это родственники, знакомые, предметы. Назовите одушевленные и неодушевленные существительные. Посмотрите на образец. «Мой брат», «моя бабушка», «мой альбом». Нам даны слова и одушевленные, и неодушевленные. Отец, мама, дядя, тетя, сестра, дедушка, одноклассник, подруга, друг, учитель. В этом ряду слов все слова одушевленные, потому что они все отвечают на вопрос «кто?». Но нам нужно узнать, какие же слова мужского, а какие слова женского рода. Отец – мужчина, значит, это мужской род. Дядя – тоже мужчина. Окончание «я», но зато дядя, тога амаке, он мужчина, это мужской род. Дедушка, тоже мужчина, тоже слово мужского рода. Одноклассник, нулевое окончание. Друг, нулевое окончание. Учитель, тоже нулевое окончание. Это слова мужского рода. Посмотрите на второй ряд и найдите слова неодушевленно. Собака, кошка, котенок, щенок, курица. Ребята, это все слова одушевленные, потому что в русском языке животные относятся к одушевленным существительным. Давайте посмотрим третий ряд. Портрет, фамилия, семья, альбом, профессия.
Эти слова отвечают на вопрос «что?». Значит, они у нас неодушевленные. Упражнение третье Анвар выполнил вот так. Следующее упражнение, четвертое. Рассмотрите внимательно картинку. Кто здесь бабушка, дедушка, сын, дочь, внуки? Расскажите по картинке о родственниках ребят и назовите их профессии. Ребята, это дедушка, дедушка Карим. Это бабушка, бабушка Саида. И у них есть дети. Зухра. Можно определить профессию по их одежде. Хуршит, Нафиса и Махмуд. И у детей тоже есть дети. Для бабушки и дедушки они внуки. Малика, Анвар, Даврон и Фируза. Послушайте стихотворение. Я у мамы не один, у нее еще есть сын. Рядом с ним я маловат, для меня он старший брат. Мать с дочерью, да мать с дочерью, да бабушка с внучкой. Сколько всех? Давайте посмотрим. Мать с дочерью, да и мать еще раз с дочерью, с внучкой, бабушка с внучкой. Сколько всех? Три. Хорошо. А теперь давайте вспомним пословицы. При солнышке тепло, при матушке добро. А какие еще пословицы о семье вы знаете? Вся семья вместе, так и душа на месте. Семья в куче, не страшна и туча. В хорошей семье хорошие дети растут. В семье дружат, живут, не тужат. Ребята, не тужат, не грустят. Согласие да лад в семье клад. Это мир, когда мирно в семье, когда никто не ругается, согласие да лад. В семье клад. Семья сильна, когда над ней крыша одна. В недружной семье добра не бывает. Если в семье дерутся, ссорятся, конечно, в этой семье добра не будет. Унака айлада баракя бумиды. Давайте теперь с вами поработаем над скороговоркой. На опушке в избушке живут старушки-болтушки. У каждой старушки лукошка, в каждом лукошке кошка. Кошки в лукошках шьют старушкам сапожки. Сможете повторить? Эта скороговорка есть у вас в учебнике. Что мы делали сегодня с вами на уроке? Мы узнали, что семья – это самые близкие, самые дорогие для нас люди. Преданный друг ваш, самый близкий, который никогда не раскроет ваши тайны, который всегда будет заботиться о вас, конечно, это мама и папа. Что такое местоимение? Местоимение, ребята, это самостоятельная часть речи. Мы научились правильно употреблять местоимения мужского и женского рода, выполнили упражнения и узнали несколько новых слов. На этом наш урок окончен, и задание на дом. Ребята, вы должны будете выполнить упражнение пятое, рассказать о своих родственниках, а также упражнение шестое. Составить кластер «Моя семья», выучить стихотворение на выбор, а также пословицы и считалки. Любое стихотворение о семье, которое вам понравилось.
Всего вам доброго. До свидания. Edu Market platformasidan ro'yxatdan o'tish bo'yicha bosqichma-bosqich ko'rsatma. Edu Marketdan ro'yxatdan o'tish uchun quyidagilarni bajaring: ilova kiriting va qahramonni tanlang. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing, login tugmasini bosing va yarating. Jinsni tanlang, tug'ilgan sanani to'ldiring. Davlatni tanlang. Maxfiy parol yarating. Maxfiy parolni takroran kiriting. O'z haqingizda quyidagi qo'shimcha ma'lumotlarni kiritishingiz mumkin: ism, familiya, elektron pochta va telefon raqamingiz. Saqlash tugmasini bosing. Mazkur ma'lumotlarni kiritish muhim emas. Yuqoridagi o'ng tarafdagi keyingisi so'zini bosing. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng o'yindan to'laqonli foydalanishingiz mumkin. Shuningdek, ilovani ro'yxatdan o'tmagan holda sinovdan o'tkazishingiz mumkin.